Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun minaki срочный video qiladigan bo'lib qoldik. Xo'jaylida bir singlimizga yordam kerak ekan. Shuni video qilaylik deb chiqarib yotibmiz hozir. Uyining videosidan bir borib bir video qilib tushirib jiberamiz. Uyi dim bir ahvolda ekan. Keyin janaqa nesi bor. Bolalarning ham ahvoli yaxshi emas ekan. Bolalarni ham bir videosini qilib qaytamiz. Bolalarına da yordam kerak ekan. Pastda plastik nomerlari bo'ladi. Shularga bir yordam berib jibersangiz, ro'za Ramazon oyida savob bo'larmidi degan maqsadda singlimiz bilan so'rashdik. Assalomu alaykum. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumani Nurlijo'l mahallasida yashovchi Sevaraman Yangibayeva Sevaraman. Uyimizni ahvoli mana, ikki bo'lmamiz shunday ahvolda bo'lib turibdi. Mana polkaning aryoq beti teshilib o'ngrayib qoldi. Shuning uchun polka g'az qo'yibmiz devorimizni chetini suv o'tmasligi uchun. Ikki nafar farzandim bor. O'zim ajrashganman. Ota onamning yolg'iz boquvchisi, qarovchisiman. 82 yoshga chiqqan akam bor. Onam yakunda qarayman yolg'iz o'zim. Bolalarimning qo'li ahvolda. Qo'llari yopishib tug'ilgan. Екі бармағы екі қолда shunday. Екі баламды да shunday operatsiya qildirishim kerak. Ro'za oyida Alloh uchun ehson qilishni so'rayman. Ko'mak bo'lyapti deydi. Men ham so'rashdim. Tashlasangiz bo'ladi dedi. Qani uni. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Kecha uyning ichining videosini tashlagan edim. Bugun uyning sirtining videosi. Bunday uyda qalay yashab bo'ladi deydi. Bizlar Allohga shukurlik etib yashab жатырмыз shu uyda. Xudoyga ming qatla shukur. Uyalmaysizmi bunday video qo'yuga deydi. Hadal mehnatim bilan balalarim boqib o'tiribman. Ya yomon ish qilayotgan bo'lsam ayting. Kecha balamning qo'lning barmoqlarini edi, bu oyog'im barmoqlarida. Екі бармағы да shunday. Bu ulkan balamning bir qo'liniki. Qurbida tek bir qo'li barda, bir qo'l shunday operatsiya qildirishim kerak. Bu kichkintoyimning qo'llari, ikki qo'lda shunday. Videoni istoriyalaringizga qo'yib jibersangiz, layklar bosib ketsangiz, bu singlimizga ko'p ko'mak bo'lar edi. Videoning ikkinchisida tushirganimda plastiklari bo'ladi. Shunga pul tashlasangiz ko'mak beraman desangiz, pul tashlasangiz bo'ladi. Rahmat hammaga.